doktor Murçak mı geldi? Tarışını mekan, Berçe Murçakları tek. Berçe Murçakları 90 gün olmuş. Murçakları tek söyleyen var. Çünkü 360 tek torga bolu varsa 90 gün çıkar. Berçe Murçakları tek bol gen parlegram. Parlegram bol. Şunarlı ya. Doğru tor Murçak değil yani. Tek. Bol gen. Paralelogram. Paralelogram. Ha, endi. To'g'ri to'g'ri burchakni ko'rsak, o'zi ikkita uchta formulasi bor. Buni oson, bu maktab 1-sinfidan ham boshlaydi. To'g'ri to'g'ri burchak nimaligini. Mana A, mana B bo'lsa. 90 gradus bo'ladi barcha burchakka. Nima formulalari bor buni? Perimetri. Perimetr bor. Demak, formulalarni yozamiz. Birinchisi perimetrning 2 ko'paytiruvi A plus B'ga. Yuzamiz teng bo'ladi. AB. AB. S teng bo'ladi AB'ga. Yoki u ham teng bo'ladi D kvadrat ko'paytiruvi sinus fi. Sinus fi. Taqsim 2'ga. To'g'rimi? Diagonalimiz teng bo'ladi. A kvadrat plus B kvadratga. Alohida hech narsasi yo'q bo'ladi. Tushunarli? Endi yana bitta narsa bor. Masalan, ixtiyoriy bitta nuqta olsak ichidan. İhtiyarı bitti. Muhtasın. D'ye genel çizip koyayım. D. D1, D2'ye denk oldu. Yani ihtiyarı doğru bir şey için. İçiden ihtiyarı nokta alın edin de. Mamında. Tamamları ge uçları ge otfazın edin. Kesmeler. Bunların bağlıklığı var. Bilesiler ha bunu. A, B, C, D, mana O nokta. Nima bu? Kim biladi? Biladiganlar bormi? Tamomlar, masalan, O C kvadrat. Ha. Mana qarama-qarshi tomonlarga qarama qarshi burchaklarga borgan kesmalarning kvadratlari yig'indisi teng bo'ladi. A O ni kvadrati plus O S ni kvadrati teng deysizlar. B O ni kvadrati plus O D ni kvadratiga teng. Keyin yuzalar ham teng bo'lib qoladi. E'tibor berasizlar. Mana S1 S2 S3 S4 bo'lsa nima bo'ladi? Qaysilarining yig'indisi teng bo'ladi? S1 plus S3. Qarama qarshi burchaklar yig'indisi teng bo'ladi. Buni isboti ham bor. Sizlarga hozir isbotlab berishim mumkin. Atak shartlamas. Tushundinglar buni? Mhm. Ha, tushunarli. So'z. Nima? To'g'ri to'g'ri burchakni nimasida yuzasida d kvadrat sinus fi taqsim 2 yozdingiz-ku? Aha. O'sha fi burchak diagonallar kesishidan hosil bo'lganmi? Ha, o'sha. Fi deganda diagonallarni nazar tutganman boydan beri. Bo'ldi, rahmat. Bo'ldimi? Fi 90 gradusmi? Fi 90 gradus bo'lmaydi. Hech qachon. Ikkita burchak hosil bo'ladi-da bittasi. Yo'q, farqi yo'q. Sinus fi deyapti-yu, mana bu yerda fi desa bo'laveradi. 30 gradus bo'lsa 150 emas, sinuslar ularda teng bo'laveradi. Qaysi birini olishini farqi yo'q. Fi deb belgilanishini ahamiyati yo'q. Qaysi birini. Kosinusda farqi bor, bunda farqi yo'q. Tushunarlimi? Bitta misol ko'ramiz bunga ham keyin kvadratni ko'rib tugatib tashlaymiz. Kvadratni ham ko'rib ola qolinglar, prototipni bir yog'iga misollar ko'ramiz. Umumiy holatda shu. Endi kvadrat deganda nima nazarda tutiladi?
Hamma tomoni teng, to'g'ri to'r burchak. Hamma tomoni teng va hamma burchaklari teng bo'lgan parallelogram. To'g'ri. Endi buni ta'riflarni o'zgartirib tushsa bo'ladi. Kvadratni ta'riflari ko'p. Masalan, muntazam to'rt burchaklidir. Misol uchun. Muntazam to'rt burchak deydi. Tushunarli? Barcha tomonlari va barcha burchaklari teng bo'lgan to'rt burchak yoki barcha tomon va burchaklari teng bo'lgan parallelogram deyish mumkin yoki barcha burchaklari teng bo'lgan romb deyish mumkin. Tushunarli? Har xil ta'rif bor, xohlaganingizni ishlab ko'rasizlar. Barcha burchaklari va tomonlari teng to'rt burchak desanglar bo'ladi, parallelogram desanglar bo'ladi. Romb desanglar ham bo'ladi. Endi rombda tomonlari teng deyilmaydi, shundoq ham teng, barcha burchaklari teng bo'lgan romb bu parallelogram deyiladi. Kvadrat deyiladi. Endi chizmasini ko'rsanglar buni. Bularni o'ziga alohida misol kelmaydi, geometriyada juda kam. Bularni kombinatsiyada keladi. Uch burchak va to'rt burchak, aylana va to'rt burchak, aylana va uch burchak o'sha mavzularda kvadratlar aralashib qoladi. Demak, A bo'lsa, bundoq desak, diagonallarni qanchani kesishadi buniki? Endi mana har doim 90 gradusda kesishadi, har doim. Tushunarli? Demak, diagonal teng bo'ladi A ildizasi 2-ga. Perimetrimiz teng bo'ladi 4a ga. Yuzamiz teng bo'ladi nimaga? A kvadrat. A kvadrat yoki d kvadrat taqsim 2 ga, chunki 90 gradusga teng. Tushunarlimi? Bular? Endi misol ko'ramiz bir chekkaga. A b teng dotti. A b teng 4. A b teng 5 ga. B s teng dotti 4 ga. Bo'lsa dotti b d diagonallari o'tkazildi. B d diagonal. B d diagonal o'tkazildi. B'ye kesme. B'ye kesme. B'ye kesme. D's tomonga tushdi dot. Tushdi. D's tomonga tushdi. Va u dotni va u dbs va u dbs burchak bisektrisasi bo'ldi dotni. Burchak bisektrisasi bo'lsa dotni bizadan so'rayaptiki, YS nimaga teng deb so'rayapti. Tushundinglar? Demak, chiza olamiz. A B tepada qilaylik, pastga tushadida, shunda A B S D. A, B, S, D. Demak, tepamiz 5, yon tomonimiz 4 ga teng. Bizada mana B da diagonal o'tdi, dotdi va
B'ye kesme DS tamamı ne oldu da attı bana. Bisiklise oldu da attı bu. Yani Mehmet bana bu ting da attı. Bu senin arttığınız adam da bana soru attı. YS kesmenin uzunluğunu soru attı. Ben X'i soru attı. Karaf topağımız? Diagonal topağımız birinci. 5 ge... Yok 5 gemez. Ağzı. Aynen şuradan uzgartırıydık. 6 ve 8 deydik. Diagonal 10 geteyin. Aa, 10 geteyin bolardı. Demek Mehmet'imiz ting bolardı. Yani toplu bakken her sefer kızılda yazayım. Mehmet 10 bolsa, Mehmet'imiz 6 geteyin mi? Bisiktir ise hossasından. Bisiktir ise hossasından. Mehmet'imiz 10x bolardı mı? Hı-hı. 10a deydik. 10a bolsa bu 6a bolardı mı? 16 teng 8 a teng 1 taqsim 10a plus 6a mana bu plus bu teng bo'ladi 8 ga. Ya 16 a teng 8 ga bo'lsa, a emas teng yarim ga. Agar a yarim ga teng bo'lsa, x emas teng 6 a ga, bu ham teng bo'lar ekan 3 ga. Tushundinglar? Kim hozir bolani ovoz eshitirdi 5 tane o'qib qo'yaymi? Ha, keyingisi. Ha, yine nima savollar bor? Mana, katetlari 6 santimetr bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchakdan o'tdi. Katetlari 6 santimetr to'g'ri uchburchakdan o'tdi. To'g'ri burchakli üç burçak. Doğru burçak mı? Üç burçak. Ge, u bulan umumi burçak ge. U bulan umumi. Burçak ge. Ege bulgen. Ege bulgen. Turt burçak. Ege bulgen. Ha. Ege bulgen. Doğru tor burçak. Doğru. Dört burçak. İçki çizilgen. İçki çizilgen. Zaten hemen soru attı. Bu dört burçak perimetrini soru attı. Perimetr dört burçak ne menge tengi soru. Yine doğru burçayla üç burçayı çizesin ben de. Katette altı getengi attı. Eğer katette altı getengi var. Bu umumi üçgeye gibi olgen. Bunda içki çizilgen de attı. Çınarlı ya. Hani yine bu zaten. Perimetre, perimetrini soru attı bu zaten. Mehmet 6 geteyim de attı umumi. Ortam 6 geteyim bu olayda da. Şimdi sağ olsun ege. Doğru doğru bir çekimiz ne var lan? Doğru doğru bir çekimiz ne var lan? Kvadrat bo'ladi. Kvadrat bo'ladi. Nimaga? Chunki teng, anova teng. Teng yarmi o'rtasidan bo'ladimi? Yo'q. Katetlari tengmi? Chunki katetlar teng bo'lgandan keyin Mehmet 45 gradusmi? Butan 45 mi? Butan 45 bo'ladi. Butan 45 bo'ladi. Tushunarli, bu 45 degani Mehmet butga teng degani. Mehmetdan butga teng degani nisbatda bo'ladigan bo'lsa, mana uch burchak bilan uch burchak o'xshash bo'lsa o'xshash bo'lsa. Mana mana uch burchak mana bu uch burchak degan bot botga teng bo'lib qoladi. Bu degani, aytamiz x bo'lsa bu ham x bo'ladi. Savol nima degan? Hozir 1 minut. To'g'ri to'r burchakning perimetri deyildi-ku. Ha, to'g'ri to'r burchakning perimetrini so'rayapti. Qanaqa ishlaymiz endi buni? Anonu tapağımız mı? Gipetiyen uzun. Altı yıldız astı iki. Kendi mi bulanı? Mehmet'e mi x keten mi bulanı? Şunarlı mı? Hı-hı. Demek bu ne mi bulanı? Bu yan ten iki gibi olanı bularken. Perimetremiz ten bulanı. Tort x ke. X'imiz ten bulanı. Üç ke. Hı-hı.
Şimdi ilan mı geldi gene? Yani bir tane kadar var. Doğru, tushunarli. Mana bu ikkita yana alohida to'g'ri burchakli uch burchak hosil bo'lyapti-ku. Shunaqa. O'shalar ham demak teng yonli bo'ladi-da, to'g'rimi? Teng yonli bo'ladi. Xo'sh, mana. Ha, bo'ldi. 6 ni yarimiga teng bo'ladi-da, demak perimetrimiz teng bo'lar ekan 12 ga. Kvadratning tomoni necha marta kamaytirilganda esa 4 marta kichrayadi deyapti. Shunaqa savollar tushishi mumkin sizlarga. Kvadratning kvadratning tomoni necha marta kichraytirilganda yuzasi nima bo'ladi? 4 marta kichrayadi, deyapti. Osha oddiy savollar tushishi mumkin. 2 marta kamaytirdi. 2 marta kamaytirdi. Ha, chunki yuza teng bo'ladi a kvadrat kami? Keyingisi deyapti. S tasdan 4 qadar a1 kvadratga deyapti. Demak, nimaga teng bo'lar ekan? A kvadratni o'tga qo'yib yuborsam, demak 2 marta kamayish kerak bo'lar ekan. A1 teng bo'lar ekan. 2A1 teng bo'lar ekan A'ga. A1 teng bo'lar ekan A taqsim 2. 2 marta kamaytirish kerak. Mantiq bo'yicha-da, o'zi kvadrat bo'lsa, kvadratni qaysi tomon necha marta kamaytirish yuzasi shuni kvadratga kamayadi. Masalan, savollarga ko'proq tayyorlanish kerak. Shunaqa oddiy savollar tushadi lekin. Masalan, mana bu savol deydi, xuddi shuna. Tomoni perimetre deylik. Kvadratni perimetre 20%ga kamaysa kamaytirilsa yuzasi qanchaga o'zgaradi dot? Yuzasi qanchaga kamayadi? Tushundinglarmi? Qanaqa topasizlar buni? P=4a bo'ladi birinchi. Xo'p. Keyin 3.2a bo'lib qoladi. Shunaqa paytda formula qilmanglarda sonni ishlab olinglar. Tushunarlimi? Masalan, tomonini 10 deb olinglar. Perimetri necha bo'ladi? 40. 40. 40 ga 20% ni ayt desanglar. 8 ga ayt desangiz 32. Ha, demak, tomon nechiga teng bo'lish kerak ekan? 8 ga. 8 ga. 8 ni 8 ga 864. Ha, 100 taqsim 64. Ha, demak 36% ga kamayadi. Tushundinglarmi? Shunaqa paytda formula qilib o'tirmaydi. Sonni ishlab tashlayverasizlar. Bemalol chiqadi. Tushunarli o'zi ishlab berish mumkin bemalol. 4a ga teng bo'ladi. Endi bu 0.8 ga ko'paytirsam 0.8 b teng bo'ladi. 4 ko'paytirib qanaqadir a1 ga. Bu yerdan a1 teng bo'ladi deymiz. T o'rniga 4a ni qo'yib yuborsam 4 bilan 4 ketadi. 0.8 taqsim 4 ga, to'g'rimi? Bu 8 taqsim
Hadi. Formula 4 ketadi. Bu qoldi. A. Mana A. To'g'ri, mana mana tan o'rniga 4 A ni qo'ysam, formula 4 ketadi. Bu pastga tushadi. Endi bu hisoblasam A 1 teng bo'lar ekan nimaga? 4 taqsim 20 A. Shunda 1 taqsim 5 A bo'lib qoladi. 8 taqsim 40, 1 taqsim 5 A, 12 A bo'lsa 12 marta kamaysa ayirib tashlash kerak ekan-da, bo'ldi, tushunarli. Tushundinglar, men sahifa aytdim mana. Qiynalib qolmaslik uchun men buni ayirib tashlayman, ikkinchi usulni o'rgataman. 100 dan ayirib tashlanglar. 100% dan 0.8 bo'ladimi? 80% bo'ladimi? 80% qo'ygan bo'lar. 80 ni 80 ko'paytirsanglar necha chiqadi? 64 demak. 0.64 bo'lib qolar ekan-da. 0.64 degani 36% ga kamayadi degani. 0.8 ko'paytirib 0.8 teng 0.64. 1 dan 0.64 ayirib tashlasanglar 0.36 chiqadi. 0.36 demak 36% ga kamayarkan. Mavodo qiynalsanglar son qo'yib ishlab qo'ysanglar ham bo'ladi boyda aka. Eng osoni o'zi son qo'yib tashlang, shunaqa paytda sizlarga necha foizligini so'rayaptimi? Son qo'yib olsanglar 10 son chiqadi juda. Qiynamasdan. Nima bordi yana bitta formula. Formulalari ko'p. Sizlarga 10 son usullarga aytaman. Formulaga qo'yib o'zingizlar ishlab olasizlar. Tuzuk ölçüler nisbetinin kvadratı yüzeyinin nisbetiyle teng. Şunaqa. Yani formula skop. Tamam ki, 10 son uzayla makul usulü işleyelim. Ben de bu soru bir adı sizlere. Teng daş degeni, ne degeni? Yüzeylere teng degen. Ha, eğer bu 2D'de olsa yüzeysi teng olaydı. 3D'de olsa hacmi teng olası gerek. Tamamlara. Tomonlari 72 va deydi. Hop. 8 deylik. Bo'lgan. To'r burchak va kvadrat bo'lgan to'r burchakga deylik. Tengdosh bo'lgan. Tengdosh bo'lgan. Bo'lgan kvadratni perimetrini so'rayapti. 240. 320. 320 bo'ladi. 370. Demak, 72 ko'paytirib 8 teng a kvadratga, bu yerda a teng deymiz. 72 ga. Yo'q, 3 ko'paytirib 9 ko'paytirib 8 24 ekan. A teng 24, demak perimetrimiz teng bo'ladi 4 A ga. Bu ham teng 96 ga. 96. Tushundinglarmi? Tushunarli. Xullas shu, ya'ni zerikib qoldinglar ozgina biladigan mavzuinglar bo'lgani uchun. Endi menda ham ayb yo'q, bu mavzuni o'tishim kerak edi, biladigan mavzuinglarni. Misollarni ishlab qo'yaman. Ating 32 bo'lmaydimi, ustoz? Nega? 9 dan 3 chiqadi, 9 ko'paytirib 8, 8 8 chiqadi va 9 chiqadi. 9 dan 3 24 chiqmaydimi? 72 ni 8 ga ko'paytiringlar 576 bo'ladimi? 576 dan. Mana 576 24 kvadrati. To'g'ri. Ha, bo'ldi, tushundim, ustoz.